Assalomu alaykum YouTube kanalimiz a'zolari. Mana bugun Andijon viloyati Asaka tumani Qoratepa qishlog'ida ishimizni yakunlaganmiz. Xo'p, bu joyimiz 1.18 metr, eniga 75 sm chiqqan. Xo'p, qoshi, karnizi, kamar-pamar hamma yo'g'i bilan 22 kvadrat tunika fon ketdi. Shu joyimizga 135 ming so'mdan 37 tunikani qilib berdik. Hozir cho'tka go'zal holatda qilib chiqdik. Inshaalloh kimga shu xizmatlar kerak bo'lsa, opisaniyada nomerimizni qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar inshaalloh. Hozir mana videolarni cho'tka qilib olyapman. Qoshini chaklari ham juda go'zal holatlarda keldi. Qo'limizdan kelgancha zo'r ideal holatda qilib chiqarib berdik. Rover gullari ham juda chiroyli bo'lib yarashib turibdi o'ziga. Mana uzoqdan ko'rinishi. Tosh shuvoqni qilsa o'ldi, shu bilan cho'tka holatda chiqadi inshaalloh.